İyi Ana. Behruz Ahmet'i filosiz. Görüşmemiz. Ara ya mı? Behruz. Azamat telefonu müsaitin ya. Assalamu alaikum Behruz. Naqiz mikrofoningiz yo'q siz? Behruz, mikrofoningiz yo'q, bizni eshitmasizmi? Behruz. Behruz mikrofoningizni yoqing. Behruz. Azamat telefon qilib yetvaring, Behruz mikrofonini yoqsin. Suhbat uje bu jarayoni boshlandi. Bosing. Hozir chiqyapman. Behruz eshitasizmi bizani? Ahmedov Behruz, eshitasizmi bizani? Chatdan yozib oling. Behruz. Aleksandr olmasın. Ama Behruz. Ozing chiqar, shu salom galik oz. Behruz. Ahmedov Behruz, mikrofoningiz yo'q. Suhbat boshlandi. Eshitasizmi bizni? Behruz, siz gapiramiz deyin. Ozing kamerasi ham mikrofon ham ishlamayaptimi? Behruz. Assalomu alaykum. Ovozlaringiz kelmayapti. Men yaxshi eshityapman. Hozir kamerani qo'yamiz. Bilan ovoz eshitmayaptim, Behruzingga. Uzur xana endi keldi. Assalomu alaykum. Ovozingiz eshityaptimi? Ha, ha, eshityapti. Bo'ldi. Kamerangizni yoqing. Sha'r, Behruz innovatsion rivojlanish vazirligidan kadrlar bo'limi tarafdan Hojimatova Indira innovatsion infotuzilma va texnoparklarni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Karima Hojakova suhbat o'tkazadi. Startup bo'yicha boshqarmani boshlig'i Yakubov Azizjon. İlhom Fazlıjon. Innovatsion ishlamalarni tajribalashtirish va texnologiyani transfer qilish boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Fayazov. İ Buxoro boshqarmasini boshlig'i Azamat o'tasamiz. Qisqacha o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib turib. Qaysi lavozimga siz nomzodingizni qo'ydingiz? I oxirgi ish faoliyatingiz bo'yicha qisqa gapirib bersangiz. Hop. Mana o'zim haqimda gapirsam, Buxoro viloyatida asosan ish faoliyatimni shu Buxoro viloyatida yuritganman. Institutni tugatib, hokimlik huzuridagi DUT tashkiloti bo'lardi. Center, ya'ni kompyuterlashtirish markazi. O'sha yerda ishlaganman. Keyinchalik statistika boshqarmasida o'sha bazalar bilan ishlash va
website bo'yicha javobgar bo'lganman va undan keyingi ish joyim shu Buxoro viloyati axborot kutubxonasi bor, bosh kutubxonasi o'sha yerda ishlaganman. Bu yerda zam direktor lavozimida faoliyat yuritganman. Undan keyin o'z faoliyatimni dasturchilik sohasida olib o'tib, Toshkentda to hozirgacha faoliyatimni yuritdim. Bu yerda ham 1 yil davomida mehnat faoliyatim shu. Bo'ldi? Aha, shular qoldi. Savol beraman. Hopdi. Innovatsion infratuzilmaga topshirgan ekansiz, o'zi bir innovatsiya vazirligi innovatsion infratuzilma haqida bir tushunchaga egamisiz? Aha, ha, o'zi oldindan vakansiyalarga qiziqib yurardim, shu innovatsiya vazirligiga, shu vazirlikka ham topshirgandim to'g'risi. Keyin Buxorodan chiqib qolgan ekan vakansiya, shunda topshirgandim. O'zim baribir soham oliy ta'lim nima qanaqa akib IT'ga IT'ga qarashmagan bo'lsa ham o'zimni hobim IT bo'lgani uchun shu yo'nalishni tanladim va shu Buxoro anaqa bo'limida hujjatlarimni topshirdim. Tushundim, buni infratuzilma haqida bir nima tushuncha egasiz? Nima bor, nima kiradi u infratuzilmani ichiga? Topshirayotganda o'sha vakansiyani baribir bir qiziqib ko'rish kerak-ku, o'zi nima u ertaga ish qo'yilgandan keyin nima ish bilan shug'ullanaman u yerda? Qo'chqani aytsam, bir ikkita anaqani berishgandi. O'zimni anaqam uchun to'g'risi hozirgacha bir ko'z yugurtirib olmadim. Umuman Behruz. Hop. Umuman innovatsion faoliyat deganda nimani tushunasiz? Tushunchangiz ayting o'zingizga. Bo'ldi, demak, anaqa savol bo'lsa, javob beraman bunga. Ha, bo'ldi, qani shuni javob beringchi. Hop. Demak, o'zi innovatsiyani o'zini oladigan bo'lsak, innovatsiyani o'zi masalan shu ilm fanga tayangan va asoslangan holatda shu tijoratga o'tkazilsa-da, mana shu innovatsiya desak bo'ladi shu narsani. Ana endi innovatsion yangilik bo'lsa agar, masalan, qanaqadir hayotga o'sha tatbiq qilinadigan bir loyiha, qanaqadir proyekt desak bo'ladi bu narsani. Masalan, har qanday qaysi soha bo'lishdan qat'iy nazar hokimiyatlardami yoki boshqa tashkilotlardami yoki o'sha pastki qismda qishloq xo'jaligidami, har qanday sohada ham qanaqadir innovatsiya, masalan, qanaqadir yangilik qilsa agar, shu hayotda, real hayotda qo'llasak va tadbir qilsa agar, o'sha narsani biz innovatsiya va innovatsion yangilik deb innovatsion yangilik desak bo'ladi. Innovatsion yangilik emas, именно innovatsiya. Innovatsiya. Sizdan so'ramoqchi edilar. Faoliyat haqida, innovatsion faoliyat nima ekanligini aytish kerak edi. Bizlarga yetakchi mutaxassis. Siz qaray, innovatsiya bo'yicha qanaqa qonunlar, normativ hujjatlar chiqqan? Xabaringiz bormi? Demak, ochiqroq aytaman. O'sha suhbat bo'lganda ikkita qaror 222 bazalar mahkamasining 222 va 11-chi shunaqa qarorlari bor edi bazalar mahkamasini. Biz yozgan qaror. Qonun chiqqan 2020 yilda. Uni o'rganib chiqqanmisiz? O'sha yerda batafsil innovatsiya terminologiyasini berilgan qonunda. Innovatsiyada qanaqa loyihalarni bilasiz innovatsiya? Masalan, menga turlarni sanab bera olasizmi? Endi nimadir hujjatga tayanmayman-u, anaqa o'zimda bor fikr va mulohazalarimni aytib o'taman. Masalan, menga aytishsa, qanaqadir innovatsiya nima qilmoqchisan yoki nima qila olasan deyishsa, ko'pincha shunaqa yangiliklarni o'zi nima qilganim uchun
aytishim mumkinki, masalan, oddiy bir shu real o'zimizdan oladigan bo'lsak, svetoforlarga AI, ya'ni sun'iy intellekt anaqasini joriy qilish. Bir ikkita bolalar bilan shu narsaga bir anaqa urinib ko'rdik. Ma'lumot to'plab, masalan, umumiy anaqa aqlli svetoforlar bo'lardi-yu, shunaqa. Masalan, probkaga qarab, masalan, boshqa yo'nalishda mashina kam bo'lsa va bu yo'nalishda mashina ko'proq bo'lsa, o'sha probka bo'lgan tomonni ochib qo'yib, o'zi hech qanaqa nima deydi, o'sha GAI xodimlarimizsiz boshqarish. Hop, infratuzilmaga nimalar kiradi, bilasizmi? Texnopark degan tushunchani eshitganmisiz? Texnopark? Ha. Nima ekan texnoparklar? Mana har bitta viloyatda hozir prezident topshiriqlari bilan birgalikdan qurilyapti texnoparklar. Xususan chizli Buxoro viloyatida ya. Xabaringiz yo'q, lekin aynan mana shu bizani lavozimimizni infratuzilma, texnoparklarni rivojlantirishga, qurilishga, ertaga rivojlantirish bo'yicha mas'ul xodim. Savollar bormi? Ana, xo'p, rahmat. Behruz vaqt tutsatmaymiz. Suhbat natijasini o'zimiz e'lon qilamiz. Rahmat sizga. Chiqib ketasiz. Inraba ikkinchi bo'lib Ahmedov Azim tutdi. Zoomdan ulanadimi yoki offline kelgan? Zoomdan, ajdaniga turgan bo'lish kerak. Yo'q-ku, bu yerga. Yo'da Hasan degan nomzod turibdi. Rahmonov Baxtiyor. Bildingiz Hasanni? Hasan bo'yin yetakchi. O'z gaplashmaganmiz. Hasan yetakchiga da topshirdi. No. Ghost chicken. Telefondan bir gün çekelim. Olsun yaptı değil. Siz pozisyonunuz. Hasan anu yoqing mikrofoningizni. Azamat gaplashuvdim bular bilan. Ha, gaplashgan aka. Ogohlantirilgan bir yarim soat oldi. Kira olmaydi-ku, ana Zoom'ga kirish bilmaydi. Hasan, Zoom'ni yoqib yuboring ovozni, mikrofon. Telefon qilib ana qilyo, ana eshitmayapti bizani. Bilmayman-ku. Yo'qmiz, telefon qilyapmiz hozir. Ko'tarmayapti. Telefondan kira olgan hozir, telefon qilsangiz shu ham yo'q bo'lib ketadi. Boshqa kim bor? Boshqa bormi? Azim kirdimi? Azim, Ahmed Fazim. Yo'q anaqas. Boring. Aytdim-ku, unga telefon qilsalar chiqib ketadi, telefonda gaplashamiz. Bu qadar ekan. Bu qadar. Yo'q,
Ticaretleştirici görevi verir misin bana Sendir Akın? Ticaretleştirici ki... Peki. Nurma Atif neyim adak geçirdi offline? Adını söyle. İstir yaptın? Ben çakır orayı takdı. Hasan ulanmadı. Hasan gel telefonu kuleyle. Siz bu üzerinden zor kadıp kırsa o şanda yapın. Neymat kırdı. Durmaz. Neymat. Herkes. Nurmatov Neymat'a kontakt kıldım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm, yaşlısınızlar. Nurmatov Başkan Şahsızlık Kadırlar bölümünün başlığı hem de bazı başkanlar başlıkları tutadı. Bilesi, kaç slav olsun gün onu zaten top şirgensiz? Aha, tamam. Kaç slav akıllı olsun gün? Nurmatov Başkanlar ve ticaretleştiriş meselesi boyunca başlıkları. Aşıyorsun, aşıyorsun. Ticaretleştiriş degani nima deb tushunasiz loyihalarni ticaretleştiriş loyiha innovatsiyani tushunchalarini qisqa mazmunli gapirib berasizmi? Innovatsiya bu yangiliklar bo'lib, mana shu fan texnika taraqqiyotida ishlanmalarni hayotga, ya'ni ishlab chiqarishga tatbiq etish. Ya'ni ishlab chiqarishda ishlab chiqarish samaradorligini oshirish, kam xarajat qilib ko'proq foydaga erişip rentabilitesini kütarış büyüce kütarış degan manolarını aynatadı. Rentabilitesi genden mi adım çünen? Rentabilitesi bu foydanın harcaklarına nispatan foyuzdaki ifodası. Ay, sizi deyken bana hazır bir sirkez kod çıkmamızı bu asosiy buhalteriya işlegen ekansız da. Aha. Oxirgi iş joyingizda bo'lim boshlig'i o'rinbosari. Funksional vazifalaringizni gapirib bera olasizmi? Buxoro tuman qishloq va suv xo'jaligi bo'limida ishlayapsiz. Qaysi bo'lim boshlig'i o'rinbosarisiz? Bu yerda iqtisod bo'yicha bo'lim boshlig'ining o'rinbosari bo'lib ishlaganman. Asosan mana vazifam o'sha tumandagi barcha fermer xo'jaliklari, dehqon xo'jaliklarida shartnomalarni, ularni o'sha ishlab chiqarishga ketadigan xarajatlarni, me'yorlarni hisoblash va ularni rentabelligini aniqlash bo'lib hisoblanadi. Ya'ni har birta o'sha fermer xo'jaligiga ishlab chiqarishda masalan texnika xizmati bo'ladi, uni o'sha sug'orishda yoki o'g'itlashda ketadigan xarajatlarni hisoblab berish va ularga kerakli tavsiyalarni berib, biznes rejalarini ishlab chiqarish asosiy vazifam bo'lib hisoblanadi. Mana hozir bizning vazirlik tarafdan innovatsion loyihalar amaliy loyihalar bo'ladi, shunga biz finansirovaniya qilamiz. Siz praktikada nima deydi, tadbirkorlar bilan ishlagansiz, finansirovaniya kreditlar ochgansiz. Loyihalarni ko'rib chiqib, o'zingiz biznes planlarni, TO'larni yozish bilasizmi? И o'zingiz yozganmisiz amaliyotingizda bo'lgan shu narsa? Amaliyotimda hozir ham biznes rejani tayyorlaganman. Fermer xo'jalik masalan 1 gektar yerga qancha paxta yetishtirish, paxta yetishtirishga qancha xarajat ketadi? Qanaqa agrotexnik ishlar amalga oshiriladi, asosiy vositalarni o'sha eskirishi, ta'mirlash bo'yicha ularni joriy ta'mirlash bo'yicha ketadigan xarajatlarni 1 gektarga nisbatini hisoblab chiqarib, umuman o'sha obshiy xarajatlarni hisoblab
Buna biznes rejasını tayyorlashimiz mumkin. Qarang, assalomu alaykum. Ne'mat aka, mana tijoratlashtirish deganda o'zi qanaqa jarayon ekan, tanishib chiqdingizmi? Qaysi usullarda tijoratlashtirilar ekan, ilmiy ishlanmalar? İlmi işlemeler işte ilim fanda işte ilim topluyan en makbul işlemelerini ticaretleştirir. Yani tadbirkorlarga işler çıkarışga cori yetiş. Yani bu tadbirkorlarga mesela kan edilse satışan böyle ticaretleştirişle gendir. Satış böyle de işte işler çıkarışga hayokka tadbir yetiş. Maqbul deganingiz nima? Maqbul degani nimani nazarda tutyapsiz? Labar? Maqbul dediz, maqbul deganda nimani nazarda tutyapsiz? Maqbul. Maqbul deganda mana shu rentabelli loyiha bo'lish kerakda, chunki u kam xarajat qilinib, ko'proq foyda olishga qaratilgan loyiha bo'lish kerakda. Yangi, ya'ni innovatsion bo'lish kerak. Bu yangilik bo'lish kerakda, qanday bo'lsa, xalqimizga o'sha kamroq xarajat qilib, ko'proq foyda keltiradigan loyiha bo'lish kerak. Tushunarli, yana mana innovatsion ishlanma tijoratlashtirish mutaxassislariga ko'proq bundan tashqari lavozim majburiyatlarida texnologiya transferi ham yuklatilgan. Texnologiya transferi haqida qanaqa tushunchangiz? Keyin agar mana yana bitta misol keltiring, mana hozir o'zingiz agar ertaga bir shu lavozimda ishlasangiz, qaysi bir muammoga bir yechim taklif qilgan bo'lardingiz? Qanaqadir bir takliflaringiz bormi? Misol uchun, men Buxoro viloyatida mana mana narsa bor, mana shu muammoni ilmiy tarafda mana bunaqa yechimini taklif qilish kerak degan. Texnologiyalar bizda mana hozir paxtachilikda boykot olib tashlandi. Endi menimcha paxtachilikda ishlab chiqarish juda ham yaxshi rivojlanadi. Shu bizni ishlab chiqarishda to'qimachilik sanoatida ko'proq yangi loyihalarni kiritsak, bizda shu iqtisodiyotimizga ko'proq foyda keltiradi degan fikrdamanda. Tushunarli. Так, nima deganki, o'zingizni zaif tomonlaringiz bormi? 1 2 3 kuni chistit. Положительные и отрицательные качества. Endi hamma insonning zaif tomoni bo'ladi, men sizning zaif tomonim. Bilmadim, atrofdagilar baho bermasdan o'zim bilmadim. Odam insoni o'zining ichida baribir anaqasi bor-da, nimani zaif tomonlari, ijobiy taraflari va faqat, lekin salbiy tarafini ham hamma o'zinikini biladi. Men salbiy taraf nima bo'lsa, mana kechirib qolaman ba'zi vaqtlarda. Plus tarafını, minus tarafını birga ishlaganlar biladi, men o'zimni qanday deb baholash mumkin. Men uchun plus bo'lsa, kimlar uchundir minus bo'lib ko'rinishi mumkin. Buni aniq bilmayman. Assalomu alaykum. O'sha aynan biznes planlarni ko'pini ko'rgan ekansiz-da, mana o'qitish katta ekan. Shu biznes plan bilan startup o'rtasida nima farq bor? Nima bilan farqlanadi? Oddiy standart biznes proyekt bilan startup proyekt. Biznes proyekt bilan startuplar endi startuplar mancha yangi loyihalar bo'lsa kerak-da. Umuman yangi, umuman oldin ishlatilmagan loyihalar bo'lsa kerak-da startuplar. Bu qanday desam, o'zi nomidan aytib turibdi, start-up, ya'ni yangi boshlanish. Boshlanish loyihalar deb turibdi. Standart biznes planlar bilan umuman ishlab chiqarishdagi kak standart oldindan bo'lib turgan ishlab chiqarishda bir ishlab chiqarishni oldindan loyihalashtirish
biznes reja bo'lib hisoblanadi. Qanday ishlab chiqish kerak? Qanaqa daromad, xarajat, foyda, rentabilnost qanaqa bo'ladi? Mashhurlarni ishlab chiqish bu oddiy biznes reja bo'lib hisoblanadi. Bo'l tushunarli, rahmat. Azamat, o'zingizda savollar bormi? Yo'q, savollar yo'q. Mayli, xo'p, rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasini Azamat o'zi ko'rsatdi. Rahmat. Kim yana bor? Agunoz kim? Ah, moshbiz chirisni. Rahmonov Baxtiyor ham kutib turibdi. Unaqa zumda bo'lish kerak. Zumdilarni qo'yib yuboringiz. Bunda hozir 2 kishi o'tgan. Rahmon Baxtiyor qo'yilib qo'ydi. Mana turtani ishga sin bor. Joylashtirish kerak. Rahmon. Bosh mutaxassis. Так, Рахманов Бахтиёрҷон, ассалому алайкум. Микрофоныңызды ёқ барсыз? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Инновация рожаш вазри кадрлар бўлими ва бошқарма бошлиқлари сўҳбат сиздан ўтиришади. Сиз номзодингиз инновация лоиҳалар ва тижоратлаштириш масалалари бўйича бош мутахассисликка бергансиз. Qisqacha tanishtirib, ayni vaqtda lavozimiga nomzodingizni qo'yganingizga gapirib bera olasizmi? Nima uchun deb so'rayapsizmi? Aynan mana shu bizda vakansiya qo'yganmiz. Buxoro viloyatidagi innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingizni beryapsiz. Nimaga mana shu lavozimni tanladingiz? Mana shu направление yo'nalishni tanlaganingiz uchun gapirib bera olasizmi? O'zimni hozirgi sohamga yaqinroq bo'lgani uchun shu yo'nalishni tanladim. Endi tijoratlashtirish investitsiyaga o'sha kreditlashga yaqin bo'lgani uchun. Shu tushunchaim borligi uchun shu ozgina so'xolar. Hozirgi kunda ishlayapsiz bankda, bilasizmi? Shunday, shunday. Nazorat bo'yicha mutaxassis bu auditorlik qilasizmi? Ichki audit? Yo, ichki nazorat xizmati. Yo'lingiz. Nazoratlaringiz nimadan iborat? Nima qilasiz? Asosan nimaga javob berasiz? Yani ichki nazorat bu o'sha jinoiy faoliyatdan olingan daromadni legallashtirish, terrorizmga terrorizmni moliyalashtirishga qarshi kurashish sohasida ichki nazorat xizmatini xizmati faoliyatini tashkil qiladi. Bizani faoliyatimiz o'sha tahlil qilish asosiy mijozlarning faoliyatini keyin shubhali gumonli holatlar bor. O'sha xodimlarni o'zini lavozim majburiyatlarida biriktirilgan ularga ham mana shu sohaga amal qilib ish faoliyatida qo'llanilishi. Keyin o'sha me'yoriy huquqiy nima deydi, qonunchilikka muvofiq, tartib qoidalarga muvofiq bank operatsiyalarini amalga oshirilishi. Bir salbiy holatlar aniqlanganda bank rahbariyatiga, umuman boshqaruvga tegishli ma'lumot kiritishdan iborat. Yana shuningdek hozir umuman korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida ham bir asosiy bo'yon bo'lib hisoblanadi bizani shu bo'linmamiz. Nazorat tizimi. Mana ichki nazoratda men bilishimcha mana ham auditni ham sohangiz ham audit mutaxassisligi bo'yicha auditor ekansiz. Loyihalar monitoringida ishtirok etganmisiz?
Endi nimalarga e'tibor berish kerak? Qanaqa nechta loyiha monitoring mana bank sohasi hozirgi ish faoliyatingizda? Hozirgi ish joyingizda. Nimalarga e'tibor berish kerak jarayonida? Faoliyatimda nima deydi? Abnal tashkilotlar, abnal korxonalar bo'lishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Ularni bo'lishini oldini olish kerak. Ya'ni yetarlicha tahlil qilib borish kerak hisob raqamlarini. Hisob raqamlaridagi qoldiq mablag'larni ularni kelib tushishi yoki maqsadga muvofiq mutanosib sarflanish degan narsa bor-da, o'sha korxonalar hisobidagi mablag'larni mutanosib sarflanishi. Ya'ni o'sha nomutanosib sarflanganda iqtisodiy mohiyatga ega bo'lmagan operatsiyalar qilinganda ularni o'sha hisob raqamlarini to'xtatib qo'yish uchun zaruriy choralar ko'rish lozim. Va o'sha huquq muhofaza qilish organiga, ya'ni o'sha iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bor, o'shanga yetarli o'sha nima deydi? Bu faktim aniq ma'lumotlarni yetkazish, xullas, xabar berish, axborot berish vazifamizga kiradi. Bundan tashqari o'sha imtiyozli davlat dasturlari asosida kreditlash hozir kunda o'sha har bir oila tadbirkor dasturi doirasida Prezident qarorlariga muvofiq imtiyozli kredit mablag'lari jismoniy va yuridik shaxslarga ajratib kelinmoqda. Keyin ta'minotchi korxonalar bor. Mana shu imtiyozli kredit hisobiga ma'lum faoliyatni tashkil qilmoqchi bo'lganlarga o'sha ta'minotchi korxonalar tarafidan mahsulot yetkazib beriladi yoki loyiha tashkil qilib beriladi. Ularni ham hisob raqamlarini tahlil qilib boramiz. Keyin o'sha kredit mablag'larini maqsadli sarflanishini monitoring qilib boramiz. Umuman biznes reja ko'rsatkichlari bajarilishi va keng qamrov monitoringda xizmat farmoyishlar bo'ladi. Tushunarli. Tijoratlashtirish o'zi nima ekan? Nima ishlaman tijoratda? Bir tanishib chiqdingizmi o'zi normativ hujjatlarni? Ilmiy ishlaman tijorat. Tijoratlashtirish. Ya'ni shu narsani tushundimki, mana ilm fan bor, bir ixtiro bor, ilm fan bu mablag'larni bilim va g'oyaga aylantirishda moddiy texnika bas uchun yetarli. Baxtiyor internet suzilib qoldi. Gap borsang gap. Nazib qildim. Ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish deganda nimani tushunasiz? Bilimlar va g'oyalarni innovatsiyaga aylantirish deb tushundim. Ya'niki o'sha bilim, g'oya, bir ixtiro bo'lsa agar, endi g'oya ko'p-ku, ixtiro bo'lsa, mana shuni amaliy mohiyatini ochib berish va o'shani nima deydi? Xullas. Bo'l, tushunarli. Mahsulotga aylantirishda xullas. Mahsulot sotish orqali mablag'ga aylantirish. Rahmat aka. Kirishdan oldimas, inovatsiya rivojlanish haqida qaysilamas deb hujjatlarni o'rganib, fayllarni kirdingiz. 57 sonli prezident qarorlarini, keyin 61-98 farmonlari, O'zbekiston Respublikasi prezident farmonlari, Vazirlar Mahkamasining 222 sonli qarorini yana Vazirlar Mahkamasi 222 son qarorida loyihalarni moliyalashtirish tartiblari bor. Qaysi biri sizda qoldi? Loyihalarni moliyalashtirish tasniflari tartiblari bor. Endi loyihani o'zini moliyalashtirish investitsiya orqali bo'lishi mumkin, bank krediti orqali bo'lishi mumkin yoki bir maqsadli jamg'armalar orqali moliyalashtirilishi mumkin. Venture moliyalashtirish degan narsaga ko'zim tushdi. Tushunarli.
tushundim. 6098da vazirlik tomonidan 6098da belgilangan har bir viloyatda innovatsion tumanlar Buxoroda qaysi tuman belgilangan? Uzur menga telefon bo'lib ovoz kelmay qoldi. 6098da har bir viloyat uchun bitta tuman innovatsion hududda belgilangan. Buxoroda aynan shu qaysi biri? Romitan ekan, Romitan tumani innovatsion hudud deb belgilangan ekan. Asosan o'sha Romitan hududida loyihalar amalga oshirilayotgan ekan hozirgi kunda. Bo'l, rahmat. Innovatsiya vazirligi qanaqa shartlarda loyihalarga pul beradi? Labay. Innovatsiya rivojlanish vazirligi qaysi shartlar asosida loyihalarga mablag' ajratadi? Qaysi shartlar asosida? Startup loyihalarga, umuman innovatsion loyihalarga. Bir yil mobaynida. Hozir tushundim. Baqirga tushundim, rahmat. Startup loyihalaganda nima tushunadi? Startup bu jarayonning boshlanishida, startupda dastlab o'sha loyihani amalga oshirish uchun zarur bo'lgan birlamchi mablag'lar beriladi va keyingi bosqichda nima deydi, navbatma-navbat xarajatlar o'zgaruvchi xarajatlar bo'lishi mumkin. Shunaqa mablag'lar sarflanadi. Mana iqtisodiy samaylimi? Mana startupda 6 ta sikli bor-da, finansirovaniye. Va aytib qo'ydim turib. 6 ta siklning oti nima? Nechta sikli bor demoqchi edim. 6 ta sikli bor, o'zim aytib qo'ydim, xo'p. Nima sikli? Nimadan boshlanadi, nima bilan tugaydi? 6 ta raund bo'ladi startupda. Yo, bilmasiz bilmayman deng, bo'ldi. Tuman, Baxtiyor aka. Yo'q, esimda yo'q aka. Baxtiyor aka, IPO nimaligini bilasizmi? Davay. IPO? Aka, o'zbekchasini. IQ. Aka, startup biznesini o'qib turganmi? Davay, eshitmadim. Startup biznesini o'qib. Unicorn, startup unicorn degan tushuncha bor, shuncha bor. Rahmat. Sağ ol. Endi nafa ana u kelgan Ro'ziyev erkin sherda yetakchi mutaxassis. Hozir qaray, hozir kimligi? Gulnoza Ganiyevani ulamamiz yoki yo'q zaten ro'yxatda odam yo'q, balki uni nomidan kim turibdi internetda. Ko'ringki, bu xabar bormi, kim turibdi? Tijoratlashtirish. Hozir bizda tijoratlashtirish yana ikkita nomzod bor edi, ikkitasi atkaz qildi. Tijoratlashtirish. Akramov Bahriddin bilan Zoirov Ulug'bek bilan atkaz qildi. Hozir boshqa ishga o'tdik aka. Kim? Zoirovmi? Zoirov Ulug'bek bilan Akramov Bahriddin. Nozaganiyeva kamerasi yoqib. Prium Jupiter, Jupiter Земля. Prium. O'zingizni tanishtirmang, Zoom'ga qo'shildingiz. O'zingizni tanishtirmaysizmi, Gulnoza? Bu Gulnoza emas o'zlari. Gulnoraning nomidan kimdir kirgan? Chunki bizlar o'sha o'zi tanishtiring. Zapustik video qo'yib. Kim, menimcha aniqroq bitta odam qoldi-ku, shuni bo'lsa-ki,
Akram. Akram Bahriddin emas mı? Azamat? Yo'q, aka, Jamol aka, assalomu alaykum. Bular podkast qildi, Akram Bahriddin bilan Zoirov Ulug'bek podkast qildi, boshqa ishga o'tdik deb. Bo'ldi. Xo'sh, shunday rejalashtirishgan mana shu ikkita mutaxassis qolyapti. Qarashib, bu ularni yopdi, ularni yopib chiqarib yuborishga majbur bo'lamiz hozir. Keyingi nazardan suhbat qilamiz. Hasan aka. Hasan aka yetakchi mutaxassis. Jannat aka. Hasan ovozingizni eshitilyaptimi? Hasan aka videoni yoqing iltimos. Kamerasini yoqasiz. Kamerani yoqing. Eshitilyaptimi? Eshitasizmi bizani? Hasan aka eshitasizmi bizani? Eshitilmayaptimi? Bo'ldi, texnikadan foydalana olmasa kerak narsa bo'ldi. Chiqarib olsak, zinno bo'ladi. Endi xat qil yo, endi ikkita bo'lsa xat bo'ladi. O'zi yetkini chaqira qolamanmi masalan? Yetakchi to'g. Sherda ofayn qatnashdi. Bir daqiqa imkoniyat beringiz. Hasan aka telefonlari yo'qmi? Azamat aka telefon qilib ko'rsangiz. Telefondan kiryaptilar-da. Ne için ne? Telefon kursiyiz. Hani ne bu attı ozu? Belki internet yaman mı? Çünkü o şey Bukhara Boşkarması diye o üstü gelip. En tinç. Şimdi sefer düşen akıllı yazanat praliniye geçen katırayım Boşkarmak'a. Buna kızım o kalbi boşta yola da kırışmazsa. Yo, benimce işlemez mikrofonları. Assalomu alaykum. Ro'ziy Erkinni chaqirdim. Assalomu alaykum. Men Ro'ziy Erkin Nabiyevich bo'laman. O'zini yaxshi ko'raman. 2015-2019 yillarda Toshkentdagi Xalqaro Vestminster universitetida o'qiganman. 2019-2020 yillarda Buxoro viloyati investitsiyalar va tashqi savdo boshqarmasida investitsiyalarni jalb qilish bo'limida bosh mutaxassis bo'lib ishlaganman. 2020 yildan bugungi kunga qadar Buxoro City DUB direksiyasida investorlarni jalb qilish va reklama targ'ibot bo'limida mutaxassis bo'lib ishlayman. Rahmat do'stim, bitta savolim bor. Mana investitsiyada ishlagan ekansiz, investor bo'lgan ekansiz. IELTS necha? IELTS'im 8 yil oldim, 7.5 olganman. Malades, хорошо. Hozir savol beraman endi sizga. Investordan ishlagan ekansiz. Mana necha yildan beri nechta investor jalb qildingiz? Necha pullik investor jalb qildingiz? Qaysi loyihani amalga oshirdingiz? Hozirgacha 6-7 loyihani amalga oshirganmiz. Aka, to'xtang. Men sizga konkret savol berdim. Nechta investor, investor oti, investitsiyadan summasi, proyekt oti, konkretni. 6-7ta menga uni osmon qilmang iltimos. Birinchisi Buxoro City direksiyasidagi 35-chi lot, bu Erondan kelgan investor, investitsiya hajmi $3 million. Xo'p, undan tashqari Buxoro shahridagi nima qiladi 35-chi lot? $3 million nima qiladi aka? Savdo maishi va ko'p qavatli bino quradi. Xo'p, keyingisi. Undan tashqari bering iltimos. Aniq gapiring, nima lot nima ish qiladi, nima uchun? O'zingiz mana jalb qilgan bo'ldi, bittasini aytdingiz, yana ikkitasini ayting bo'ldi. Menga shu investorlar bilan biroz ishlashingiz kerak menga hozir. Xo'p, yana bundan tashqari Qorovulbozorda Afg'onistondan kelgan aka Ne'mat ismli investorni ketirgandik. U kishi bilan Qorovulbozorda anor yetishtirish bo'yicha intensiv bog' yaratganmiz. Investitsiya miqdori $300,000 teng. Okay, the main purpose of investment. The main purpose of investment is to create new job opportunities for the local people, as well as boost
export potential of the region. Also, it may also the main purpose of investment for investors. I'm not talking about Uzbekistan. It's to reap economic benefits, to take advantage of ongoing reforms, as well as to create new business business markets. I would like to ask you some question. For example, imagine that you're already working for the Minister of Innovative Development. How much investment you can guarantee to invest till the end of the 222? $1 million. Are you sure? I will do my best, because Uzbekistan is a developing market. It's opening to the world. Many large companies are looking for new opportunities to invest in. Okay, in which field you want to implement your investment, and from which country? Maybe you have already some paper sheet or whatever, or thinkings, or you just told me the figures that have not any support. Tourism industry. I may attract investment to renovate the old caravanserai, where it will reanimate the ancient environment of where like merchants, local people. No, I don't understand. I don't understand in which field you want to. Tourism industry. Tourism industry. Okay. How it can be integrated with the Minister of Innovative Development? Your tourism industry. You are not working for tourism, my friend. We can implement new VR technologies, for instance, augmented reality technologies, for example. Okay. Thank you. So whenever you enter the old space, old room, by wearing VR headset, you may see like the ancient look, like people interacting. Maybe we may implement augmented reality technologies. Okay. Any thoughts about the technological, high technological things about the production? I'm not about tourism. You have any thoughts, or you just should working on? Sorry. I mean, investment. Investment. I mean, I'm talking about the transfer of technologies or whatever. I would like to ask you: do you have any thoughts? What kind of technologies you should bring to Uzbekistan, to Bukhara, to Romitan, wherever it is, in order to create new technological products? Any thoughts you have, or you should working on? It's just a question you can answer. If you have no any thoughts, it's okay. Maybe we should think over developing helicopter transport in Uzbekistan. Helicopter. Thank you very much. Texnopark haqida gapiring, nimani bilasiz? Qaysi haqida? Texnopark. Texnopark bu avvalo yoshlarni, g'oyalarni, o'zlarini, biznes g'oyalarini amalga oshirish uchun maydon hisoblanadi. Ya'niki yoshlarda biror-bir mahsulot ishlab chiqish g'oyasi, konsepsiyasi mavjud. Texnopark ularni birinchi bosqichda tajriba, ya'ni prototiplarni ishlab chiqish uchun tajriba maydonchasi hisoblanadi. Bundan tashqari texnoparklar nazariy va amaliy hayotda ko'prik vazifasini o'taydi. Ya'niki hozirgi davrda ta'lim olayotgan talabalar yoki biror-bir zavod fabrikalarda ishlayotgan yoshlar kitobiy bilimlarini hayotda sinab ko'rish uchun texnoparklardagi mavjud infrastrukturalar, laboratoriyalardan foydalanish mumkin. Innovatsion infratuzilmalarga yana nima kirar ekan? Tajriba sinov maydonchalari bo'lishi mumkin. Yuqorida aytganimdek, VR, AR, ya'ni augmented reality texnologiyalarini sinab ko'rish maydonchalari bo'lishi mumkin. Robototexnika bo'limlari bo'lishi mumkin. Akselerator, biznes akselerator xonalari bo'lishi mumkin. 3D modellashtirish, animatsiya xonalari ham innovatsion infrastrukturaga kiradi.
laboratoriyalar, biyoteknologiya laboratoriyasi bo'lishi mumkin. Biron bir meditsinada yangi dori vositalarini birinchi bosqich sinovlarini amalga oshirish uchun. Bo'ldim. Shular ham. Hop, endi texnopark qurishimiz kerak mana keyingi bu yil, shu yil oxirigacha. Nima ish qilasiz? Mana ishingizni nimadan boshlaysiz birinchi bo'lib? Avvalo texnopark uchun kerak bo'ladigan barcha jihoz, mahsulotlar, uni qurish uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar ro'yxati tuzilishi kerak. Shundan so'ng bilishim bo'yicha tender o'tkazilib, pudratchi tashkilot tanlanishi kerak. Shundan keyin pudratchi tashkilot tanlangandan so'ng qurilish ishlari boshlanadi va 2020 yil oxiriga qadar bitkazilishi kerak. Buxoro viloyatidagi texnopark. Hop, nima taklif bergan bo'lardingiz Buxorodagi texnoparkka? Nima bo'lish kerak edi? Mana urushda viloyatda texnoparklar qurilishi rejalashtirilgan. Aynilarda uje qurilib bo'ldi ham. Buxoro viloyatida qurilayotgan texnopark nomi bilan bo'lish uchun siz mana yosh yetakchisiz. Shunchalaringiz bordi. Nima ish qilasiz? 1-2 kishi hisoblab bering. Buxoroning iqtisodiyotining asosiy lokomotivlari bu turizm sohasi va qishloq xo'jaligi, shuningdek qurilish materiallari ishlab chiqarish hisoblanadi. Turizm sohasida innovatsiyalarni amalga oshirish hissa qo'shish maqsadida 3D modeling va VR xonasi tashkil etgan bo'lardim. Qishloq xo'jaligi sohasida agrobiotexnologiya laboratoriyasining roli juda ham katta. Bunda misol tuproq tarkibini o'rganish uchun ba'zi bir jihozlar bo'lishi mumkin. Shuningdek, biron bir yangi mineral o'g'it yoki sho'rlanishga qarshi biron bir texnologiya, biron bir mineral moddalar ishlab chiqariladigan xona bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Aka, rahmat. Erkin aka, inkubator bilan akselerator nima farqi bor? Inkubatorda bu g'oya dunyoga keladi, ya'ni brainstorming yoshlarning g'oyalari dunyoga kelish jarayoni. Business accelerator esa bunda biron bir tajribali mentor, xohi tadbirkor bo'lsin yo biron bir sohani eksperti bo'lsin, uni rahnamoligida biznes g'oyasi rivojlantirish jarayonini boshdan o'tkazadi. Business acceleratorga qaysi etapda boradi o'sha g'oyami, loyihami, biznesmi, qaysi etapga borganda acceleratorga boradi? Biznes tug'ilib, nima, dastlabki hisob kitobi, ya'ni qamrovi hisoblangandan so'ng biznes akseleratorga o'tadi. Bozorga, ya'ni bozorga kirishi, kimlar qaysi, ya'ni rahmat. Rahmat, Erkinjon, suhbat natijasini e'lon qilamiz. Rahmat sizga. Rahmat. Hasanov harakat qilyapmiz, yana Hasan qo'lini bunda ishim yo'qmi? Aniq. Aniq shu yerda ko'rsatdim, shu yerda mashq qilamiz bo'ladi. Ajdanda biror kishi bormi? Asror aka? Bor, bor. Hasan degani. Bor, Gulnoza Ganiyeva ham turibdi, endi kim qilgan? Lekin kira olmayapti. Azamat Hasan degani. Hasan aka, mikrofonni yoqdingizmi? Gapiring. Yo, Hasan, eshitmasmi bizani? Eshitilyaptimi? Kamerani o'chirmang. Kamerani yoqib gapiring ham. Mikrofonni yoqmagan. Azamat aka, ana mikrofon ishlamaydi, kommunikatsiya mikrofoni hali ulamagan. Ha, bitta kamerani yoqdi. Ana chatdan yozib olaylik. Hurmatli administrator, iltimos chatdan yozing. Assalomu alaykum. Mikrofoningizni yozing. Paralelni Gulnoza ham turtiga qaysi bir birinchi bilan. Endi haqiqatda mikrofonni olmasa, lekin uzr tilaymiz. Bu imkoniyat beryapmiz.
imkoniyat beryapmiz. 2-chi. Telefon. Azamat aka? Baba. Telefon qilib tushuntirdingizmi? Mikrofoningni yoqdi. Qilolmayapti. Aytdik shuni diplomasizlarga keling boshqarmaga dedik, deb qilamiz deb. Qilolmayapti. Bo'lmasa Gulnoza Ganiyeva. Kamerasi yoqing Gulnoza Ganiyeva. Mikrofoningizni qo'ying. Zanishmasmi? Bo'ldi, bitta odam qoldi, o'shani ismini ayting. Qaysi bir ulansa? Kim qoldi? Bitta odam emas, ko'p. Ta'lim yetakchi mutaxassisda rahmat. Ahmedov Azimjon, Mustafa. Ikkita odam qoldi-da, Ahmedov Azimjon bo'lsa kerak-da, shu Gulnoza Ganiyevadan kirgan. Bebo. Azimjon aka, mikrofoningizni yoqib oling. Azimjon qo'ysin. Ana. Ye? Yo, bay. Assalomu alaykum, siz ro'yxatda yo'qsiz. Mikrofoningizni yoqib oling. Boshqa kishi chiqarib olinglar. Silkan kim tashlagan? Tak, Hasan, mikrofon siz yana kirdingiz-da? Eshitmaydi bo'ldi. Eshitmaydi. Bo'ldi, to'xtatamiz suhbatni. Boshqa kishi yo'q. Ana, o'zi yo'qotdi. O'zi shu yerda to'xtatamiz bo'lsa, Indira opa, qat kimchaga yo'qotdi. O'zi qoladi. Kechgacha yo'qotdi. Bo'ldi, yo'q. Azan aka, ovozingizni eshitmayapti, mikrofoningizni yoqing. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tak. Azan aka, hozir Buxoroni qaytadirsiz, Hasan aka? Uzr, indirib Alo. Hasan aka, hozir Buxoro shahardami? Shahardamisiz? Ha. Boshqarma uzoqmi sizdan? Ha, uzoqroq qilmanda, men chetroqda edim, shu uchun zoom bilan kiryapman. Savol bering. Kogonga edim-da, Kogon chetroqda. Mana shu savol boshlaveramiz. Innovatsiya rivojlanish vazirligi kadr bo'limi va barcha boshqarma boshliqlari siz bilan suhbat o'tkazardi. Siz innovatsiya tuzilma va texnopatlarni rivojlantirish masalalari bo'yicha bosh infratuzilmalar deganda nimadir tushunasiz? Nimani kiradi infratuzilmaga? Innovatsion infratuzilmaga nima kiradi? Infratuzilmalarga endi hozirgi kunda endi man bu sohada endi o'z to'g'risini aytsam ancha stajim yoki ishlash sohalarida bunchalik yo'q. Shu uchun endi hozir bu narsani o'zim tushunchan bo'yicha aytaman endi. Bu masalan kirgandan keyin, o'zim ishga kirgandan keyin o'rganib ketib yoki soha bo'yicha kerakli narsalarni o'rganishga va'da beraman. Infratuzilma meni nazarimda endi bilmadim bu qanchalik to'g'ri yo noto'g'riligini. Shu har bir naqa viloyatni yoki har bir o'zini hududni o'ziga yarasha investitsiya infratuzilmalari mavjud bo'ladi. Mana tushunchan bo'yicha-da endi bu narsalar. Endi bu qanchalik to'g'ri noto'g'riligini bilmadim. Infratuzilmalar o'sha asosiy unaqasi ta'minoti, texnik ta'minoti yoki o'sha yerdagi mavjud o'sha hududda mavjud o'ziga ishlab chiqarishi yoki o'ziga bo'lgan har bir tumanni yoki har bir hududni qanday deb tushuntirsam ekan, o'sha infratuzilmasida kelib chiqishi yoki unaqasi olib borishida menimcha innovatsiya deganda o'zi nima deb tushunasiz? Nima? Innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? Innovatsiya deganda kirib kelayotgan ana bu yangi texnologiyalar bor-ku, yangiliklar yaratish, innovatsiya. Har bir soha bo'yicha masalan, innovatsiya masalan kompyuter texnikasi sohasi bo'yichami, boshqa sohalar bo'yichami bir yangilik, bir narsa kiritish.
Yani her bir tashkilotda yani innovatsion g'oya deydi. Zo'xganimasda innovatsion g'oya yani bir yangilikni yoki bir o'zgarishni kiritish deb bilaman shuni. Hop, aka endi mana yangilikni kiritish deyapsiz, mana misol uchun qo'l soatini oladigan bo'lsak. Qo'l soatini oldik, to'g'rimi? O'g'irlar misol uchun uni buriydigan joyi bor-ku, buriydigan joyini siz o'zi har doim qaysi tomonda, o'ng tomonda joylashgan bo'ladi, to'g'rimi? Uni siz chap tomonga olib qo'ysangiz, u innovatsiya bo'ladimi? Yangilik-ku bu ham. Ya, bu yangilik bu narsasi. Endi qani tushuntirsam, o'zini ham har bir narsani ana bu ISO talablari bo'ladi-ku, innovatsiya qilishdan oldin ana ISO 2001, ISO 2009 talablari bor, belgilangan narsani, har bitta narsani. O'shani belgilangan talabidan chiqmagan holda siz yaratishingiz kerak shu narsani. Talabini qatdan olaman. Ana u belgilangan me'yorlarga, metrologik standart deydi. Masalan, ana shu standartlarga javob beradigan bo'lish kerak-da. Ya'ni ISO talablariga javob beradigan standartda ishlab chiqariladi. O'shanga to'g'ri kelish kerak siz qilayotgan kashfiyot. Masalan, soat qilasizmi? Nabir telefonmi, televizormi, misol uchun nimaki bo'lsa-da, o'shani talabi bor har bitta narsa. O'sha talabdan chiqmagan holda qilishingiz kerak, masalan. U siz soat masalan, o'sha ISO talabda masalan chap tarafda ko'rsatilmaganmi, faqat o'ng tarafda bo'lishi kerak, siz o'ng tarafdan qilib belgilaysiz. Endi siz savolingiz bo'yicha endi aytayapman-da, hozir. Xo'p, endi mana qarang, siz innovatsion infratuzilmalarni rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassisligi topshirgansiz. Siz oldin bir tanishib chiqdingizmi o'zi nima ekan, o'zi nima ish bilan shug'ullanadi? Bu soha bo'yicha men uchun to'g'risini aytsam, aka, bu yangi soha hali. Men o'zim oldin boshqa sohaga ishlaganman, kan sohasiga. Xo'sh, bu soha bilan tanishib chiqdim. Bunday o'zimni tushuncham bo'yicha bor, lekin endi hali ichiga kirib ko'rmadim, to'g'risini aytsam, endi ichiga kirib kirgandan keyin ishlasang, misol uchun endi menimcha ish davomida o'rganib ketamiz bu narsani, lekin men o'zimni fikrimni hozir aytdim shu narsa bo'yicha. Lekin bu sohaga endi men birinchi marta, to'g'risini aytsam sizlarga, yangilik. Men boshqa sohaga ishlavdim, ancha yil, 1-10 yil ishlaganman bu soha bo'yicha endi. Topshirib ko'rdim, hozir kunda ana bu xabaringiz bormi? Aynan Buxorolik innovatsion rivojlanish vazirligi yoshlar texnoparkini quryapti. Qurib bitirish kerak. Shu yoshlar texnoparki bilan promishn sanoat texnoparki nima farqi bor? U hozir yangi zona qurilyapti, to'g'ri, Buxoroda, hozir ham davlat xizmatlarida joylashgan yangi o'sha nimamizki. Sanoat bilan dedingizmi, aka? Ha, o'sha yoshlar bizni qurayotgan yoshlar texnoparki bilan sanoat texnoparklarining nima farqi bor? Endi men o'zimni fikrimni aytaman-da, endi bu narsani bo'yicha endi. Yo'q, bilsang texnoparkni bilmaysiz, bilmayman deng, bo'ldi. Qabay? Bilsangiz bilaman deng, bilmasangiz bilmayman deng. Yo'q, aka, yo'q. Bo'ldi, rahmat kattakon, aka. Rahmat, qasa suhbat tugaldi. Ishtirok etganingiz uchun aka, suhbat natijasini e'lon qilamiz. Rahmat. Xo'p, rahmat sizlarga. Rahmat. Bo'l.